Когда мальчики узнают, что ты ходишь на тренировки, Mashg'ulotlarga qatnashayotganingni bilishsa, yigitlar ta'bir joiz hujum qilib turishni boshlashadi. Mushlashishga to'g'ri keladi. Bir-ikki olishuvlardan keyin bo'ldi, yo'q bo'lishadi. Boshqa yaqinlashmaydi. Samarqandlik Albina Bagametovaning Dog'istondagi hayoti shunday kechyapti. U 4 yoshidan beri sportning taekvondo turi bilan shug'ullanadi. Hozirda Dog'iston texnika universitetining talabasi. Vazni 53 kilogrammgacha bo'lgan ayollar o'rtasidagi musobaqalarda, xalqaro turnirlarda qatnashib, sovrinli o'rinlarni egallab kelmoqda. Sportchi qizni yigitlar tez-tez bezovta qilib turadi. Ko'p marta mushlashganman, maktabda ham olishardim. Hozir esa menga hech kim tegmasa, men ham hech kimga tegmayman. O'zimdan o'zim jangga kirishmayman, lekin menga hujum qilishsa, o'zimni himoya qilaman. Aslida tatamidan tashqaridagi bunday mushlashuvlarni yoqtirmayman. O'zbekistonlik Albinani Rossiya sotib olgan. Hozirda Turkiya va Ozarbayjon ham unga xaridor. Albina Bagametova taekvondo bo'yicha Dog'iston Respublikasi chempioni, sport ustaligiga nomzod. Sentyabr oyida taekvondo bo'yicha 100 ga yaqin sportchilar ishtirok etgan respublika chempionatida oltin medalni qo'lga kiritib, Rossiya chempionatiga yo'llanma oldi. Endi sportsiz yashay olmayman. O'qishga boraman, mashg'ulotlarga qatnayman. Birinchi sizni oyingiz olib borganmi yoki o'zingiz qiziqib borganmisiz? Ayjonim olib borgan. Nimaga aliga nozik bo'lganmisiz, sog'lom bo'lsin debmi yoki? Ну, bilmayman, kichkina bo'lganimda ayam bo'lib borganda menga yoqib qoldi и shundan beri qolganman, chiqa olmayapman zaldan уже bo'ldi. Dog'iston muhiti Rossiyanikidan ancha farq qiladi. Shunday sharoitda karate bilan shug'ullanuvchi xotin-qizlar qanchalik ko'p yoki kam? Много девочек там бывает. Qizlar ko'p, musobaqalarga boraman, raqibalarim ko'pligini ko'raman. Shuning uchun ko'proq o'z ustimda ishlashga to'g'ri keladi. Har bir jangdan oldin hayajon bosadi meni. Onam meni doim tinchlantiradilar. Doim burningni asra, seni g'alabang menga kerak emas deydilar. Bir gal shunday bo'lganki, ko'zim ko'karib shishgan. Onam ko'rib yig'laganlar. Meni esa bu narsalar tashvishlantirmaydi. Shu ahvolimda ham ko'chaga chiqaveraman. Не волнует, если честно. Я выхожу всё равно. Albinaning ota-onasi ham sobiq sportchilar. Hamma joyga o'zim qatnaganman. 4 yoshidan bergan bo'lsam o'sha sportga. Hamma nimalarda turardim. Musobaqalar. Musobaqalar. Bey, только нос береги деп аптророгама. Паша қорқханым бурунга қиз болайку. И өзім бывает майда болған пайтларда аяжон чарчадым деген күндер ham болған майда 4 yosh ekan уже. Йо болам, мен өзім чемпион болғанман, оғлым жоқ деп uchundan keyin уже bunchi qilona qolganman sportdan. Albina jahon chempioni bo'lishga harakat qilmoqda. Taekvondo это в основном красивый вид спорта. Taekvondo asosan juda chiroyli sport nazarimda. Ko'proq oyoqlar bilan ishlaymiz. Hamisha harakat, sparringlar, mashg'ulotlar bu menga juda yoqadi. Sparringlar va hatto mashg'ulotlardagi olishuvlarimizgacha yoqadi. Sport meni harakatga undaydi, ilhomlantiradi. Yaqinda Rossiya chempionati. Umid qilamanki, u yerda g'olib bo'laman. Undan keyin esa jahonga chiqaman, inshaalloh. А потом уже шала поеду на мир.